Akaka, akaka. Yoshligida ukasini o'zi kichkina bo'lsa ham beshigini tervatgan. Ukasini beshigini tervatgandi. O'zi kichkina bo'lsa ham o'zini bo'yi tengi qilib ukasini ko'targan. Kim shu akata? Ukasini ko'chaga olib chiqib o'ynatib yig'latmasdan olib kelgan. Mashina kelib qolsa ikkita qo'lini qulochini ochib ukasini orqasiga devorga qilib mashinaga o'zi turgan kim? Shu aka. Aka yig'lasa uka, uka yig'lasa aka qo'shilib yig'lagan. Zotlar bu aka uka. Ukayni mashina beraman, menga berasanmi? Ukayinga pul beraman, menga berasanmi? Desa yo'q deb turib olgan kim? Aka. Akayni menga berasanmi mashina beraman? Akayni menga berasanmi pul beraman desa yo'q deb unamagan uka bo'ladi. Qo'ni qo'shninikida to'y bo'lib, kannay surnay chalinsib, aka-uka joldirab qolsa, bor ukayni o'ynatib ketsa, ko'chaga olib chiqib o'ynatib, o'zi yemasa ham osh yedirgan aka bo'ladi. Shirinlik yegisi kelib, qand yeyman desa, qana qilib bo'lsa ham qandni olib, o'zi yemasdan ukasiga bergan, uka yeyassa bo'lsa ukani og'ziga qarab mo'ltillab turgan kim bo'ladi desa, shu aka bo'ladi.